Eshityapsizlar? Qani? Вообще o'chdi. Sizlarga лайфхак: mana shu yerdan шумоизоляция qilinmagan bo'lsa слив, o'zi buni шумка qilish kerak ekanda. Bilmadim, слив chilar nima qilmaydi. Tagidan bu yog'idan yopishtirib yuboramiz, ovoz o'chadi. Hozir men sizlarga результат ni ko'rsataman. Voy, mana shu eng yomonida. Asabi, asabi. Eshityapsizlarmi? Mana shu lattani buklab tiqib qo'ygandim mana shu yerga. Mana endi STPni mahsuloti bilan bu ovozni yo'q qilamiz. Qaranglar, eshitinglar, yaqinroq. Eshityapsizlarmi? Ovoz qanaqa chiqyapti? 80% ovoz yo'q bo'ldi, hovlida 80% ovoz. Tinchlik, uxlaymiz endi. Hovli jimjit bo'lib qoldi, беззвук bo'lib qoldi. Kimda uyda shunaqa muammo bo'layotgan bo'lsa, bu videoni сохранить qilib qo'ying. STPni отметка qilib ketaman. Bu videoni qo'shningizni devordan, mana shu слив dan ovoz eshitilayotgan bo'lsa, o'sha qo'shningizga tashlab qo'ying.